ustozimiz dadan kelsin degandilar. Yana dada. Yana dada. O'sha sinf rahbaringa aytib qo'ygin. Dadam yo'q mani degin. O'lgan dadam degin. Tushundingmi? Bor ket. Maftuna. Muncha bayram ham cho'zilib ketdi. Chiqa qolmaydimi, tezroq. Lobar, chiqa qolmaysizmi endi? 20 daqiqadan beri sizni kutib o'tirman. Kafeda ham hech kim qolmagandir. Nima? Men sizni bu yerda kutib o'tirsam, yo'ldaman deysizmi? Unda men nima qilib o'tiraman? Mayli. Mayli, inobatga olib qo'ydim. Mayli, yaxshi dam oling unda. Mayli, xo'p. Odamlar ham qiziq. Alo, ayca, assalomu alaykum. Uxlamadingizmi? Samatchi, uyam uxlab qoldimi? Mayli, bo'pti. Bo'lmasa ertalab kirib olib ketarman. Hozir o'zim ham juda ham charchadim. Mayli, onajon, yaxshi dam olinglar. Azamat aka? Azamat aka? Yaxshimisiz? O'zingizdamisiz? Kim bu? Men Vazirama. Azamat aka, ichib olganmisiz? Qattaman o'zi. Ey xudoyim, hamma ketib bo'pti-ku. Azamat aka, o'zingizni qo'lga olsangiz-chi? Ichmaydigan odamga ichishga balo bormi? Qoch. Yaxshimisiz? Hozir yiqilib tushasiz. Xudoyim, hamma ketib bo'pti. Hozir to'xtab turing. Qimirlamasdan turing. Voy xudoyim. Alo? Abduhakim aka, hali ketib qolmadinglarmi? Azamat aka qolib ketibdilar, ularni olib ketish kerak. Uzr, ketib bo'ldinglarmi? Mayli, mayli, mayli. Boshqa odamga telefon qilarman hozir. Xudoyim. Alo? Alo, Tohir aka? Azamat aka qolib ketibdilar, orqaga qaytinglar. Ularga olib borib qo'yish kerak. Kerak emas, hech qayerga bormayman. Yo'q, oyoqlarida turolmayaptilar. Mayli. Bulardan yordam so'rasang, bular maslahat beradi. Azamat aka? Manzilingizni bilasizmi? Azamat aka. Manzilingizni bilasizmi? Eshityapsizmi? Yo'q. Telefoningiz. Xudoyim. Telefoningiz o'chib qolganmi? Xudoyim. Azamat aka. Uyingizga tashab qo'yaman. Manzilingizni bilasizmi? Aytib tursangiz bo'ldi. Manzilingizni ayting. Azamat aka, eshityapsizmi? Azamat aka. Xudoyim. Xudoyim. Shunisi kamida endi. Yaxshimisan? Yaxshi o'tiribsan. Ana
mas bo'lib qolgan ekan hozir. Boshlig'imiz Tohir aka o'shani uyga borib qo'ydi dedi. Ha, hozir shunda uyga borib qo'yib o'taman. Bo'pti, yaxshi bo'ldi. Azamat aka, shu yerda ertalabgacha o'tirasizmi? Tamam bobaga. Ey xudoyim. Azamat aka. Ey, o'zingizga kelsangiz-chi? Ey xudoyim, Azamat aka o'rningizdan turing. Kech bo'lsa mashinada o'tirib turing, hozir bir ilojini qilamiz. Ichmaydigan odamga balo bormi ichib? Bu nima yurish? To'xting. To'xting, hozir yiqilib tushasiz. Ey xudoyim. Voy! Ey xudoyim, o'zingizni qo'lga olsangiz-chi, Azamat aka. Abba pismiqlari. Ichidan pishgan ekan, sarlaysa. Qoyilman lekin. Hamma hali. Yaxshi etolayan Azamat aka. Birovga yordam beraman deb boshim baloga qolmasa go'rga edi. Men qanday qilib uyga olib boraman sizni? Qo'ni qo'shnilar ko'radi. Keyin nima bo'ladi? Gap bo'lar. Shu ahvolda tashlab keta olmayman-ku axir. Ay xudoyim. Yo, yo, odam ham shunchalik ichadimi? Mayli ich, ichmay emas. Lekin bu darajada ichish kerak emas-ku. O'zingizga kelasizmi Azamat aka? Ey xudoyim. Axir birovni eri bo'lsa, qanaqa qilib uyga olib kirishi mumkin? Mayli, nima bo'lsa bo'lar. Peshonamdan. Odamgarchilik yuzasidan. Faqat odamgarchilik yuzasida. Ish qilib qo'ni qo'shdimi, o'tirmagan bo'lsin-da. Gap sotib.
Alo, assalomu alaykum. Siz Azamat aka ayollari Maftuna xonmisiz? Ha, ha. Ayollarimi? Uzr, kech bo'lganda bezovta qildim. Men Azamat aka bilan birga ishlaydigan Farhod aka ayollari bo'laman. Xo'p. Haliki sizga bir gap aytmoqchi edim. Mayli, gapiravering, eshitaman. Bugun Azamat aka, Farhod akam ishxonadagilar bilan birga o'tirishib, ozgina ichib qo'yishdi. Shunga Azamat aka ham ichibdilar. Xo'p, keyinchi? Faqat bu gapni hech kimga aytmang. Bu gapni sizga aytayotganimni hech kim bilmaydi. Maftunaxon, sizga bir gap aytmoqchiman. Qanaqa gap? Ochiqroq gapiring, qanaqa gap? Haliki Iris Vazirapa bilan birga ketibdi. Kim? Vazirapa. Vazira? Kim o Vazira? Vazira mı? Vazirapa ularning ishxonasiga yaqinda ishga kelgan beva bir ayol. U Irisni o'zini uyiga olib ketibdi. Uyga olib ketibdi? Menda rasmlar ham bor. Hozir jo'nataman. Alo, Maftunaxon. Alo. Xo'p. Şeytan bu. Qo'ysiz chopa. Pochamnoq inson emas. Shuncha yildan beri aql inoq yashab keldinglar. Sizlarga hamma havas qilardi-yu. Pocham yaxshi insonmish. Pocham yaxshi inson edilar. Lekin menga xiyonat qildi. Endi nima deyapsiz? Bo'lishi mumkin emas, ishonmayman. So'rab ko'rchi. Kecha kechqurun qayerda ekanlar? Hatto yuzingizga tikib qarab gapira olmasdilar. Nimaga bu darajada haqorat qilyaptilar desam, bekor emas ekan-da. Pocha, siz ko'p siqilmang. Hamma ham xato qiladi. Lekin bitta narsaga qiziqyapman-da. Rostdan ham siz shu ha? Bilmadim. Kechamas edim. Ishxonamizdagilar bilan bayram qilgandik. O'zim bilmagan holda ko'p ichib qo'yibman. Hech narsani eslolmayapman. Buni opam qatta sezdilar. Bilasan, opangning quloqlari yaxshi ishlaydi. Hamkasbimga yetgan ekan, surishtirib tegiga yetibdi. Tushunarli. Sizdan buni kutmagandim. Mayli, bo'lar ish bo'pti, pochcha. Bu yog'iga insof bersin. Men bora qolay. Aytgancha, zeriksiz, yonimga o'ting.
50 yıl yıkılamız. Koy sen içe. Ben taşa gelme. Başka içmeyeyim ben. Yaxşı kalayım. Yine kaysi yüz bilen uyga kiraman. Bechora ayolimni yuziga qanaqib qarayman. Eh. Anaqa, dadajon sir. Bugun bolalarni olib sinim uyiga borsa maylimi? Bormay qo'ya qol. Mayli. Siz nima desiz shu? O'zi siz bilmaysiz, etmaysiz-da. Oshan uchun sizni yaxshi ko'raman. Mayli, yaxshi etib oling, xo'p? Sen ham shunaqa itoatkor bo'lganing uchun yaxshi ko'raman, onasi. Yaxshi o'tir. Mayli. U bu narsa kerak bo'lsa, aytaverasiz. Xo'p, o'zingiz ehtiyot qiling. Xo'p. Bolalarga qara. Xo'p. Ben geldim kızım. Ke. Ke bir tane çoğum kolay kızım mı? Asen. Ke menge. Aleyküm asen. Oy aşağı. Aşağı kızım bana. Ezaze paske tuş. Kolin kır boladı. Tuş paske. Oturca yenge. Sen hem dersini kıl. Maktabinga ehtiyot bo'lib borgan, xo'p? Yo'l chetida yurdim. Xo'p. Bo'ldi. Ha, seni keyin taqib olaman. Yordam bilan boraylik. Yana dada dostanmi? Yo'q, seni dadang. Dadalurma. Bor ket. Bor tez. Eshik oldida meni kut.
Alo. İşteme. Ona yanımdan ki kuğurasan mı? Bor miyim ha? İşke bor miyim ha? Boşetse boşet varursan o şişiden. Salom Majida. Yaxshimisiz? Tuzumisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Bu mashinangiz ko'rinmaydi. Mashina to'xtatayotgan ekansiz. Mashinamni ustiga berib kelyotdim. Ha. Shungami? Siz meni kuzatib yuribsizmi deyman? Ha, yo'q. Rostdan ham tasodifan ko'rib qoldim. O'shanga uyingizga olib borib qo'yay dedim. Majlisga bormadingizmi? Majlisga bora olmadim. To'g'risini aytsam azgina boshim og'riyapti, mazam ham yo'q o'shanga. Xolasiz, tashab qo'yaman. Qolgan gaplarni gaplashib ketamiz. Yo'qdimasiz agar. Qarzim uzaydibsiz-da. Shunaqa desa ham bo'ladi. Qani yuring bo'lmasa. Yuring bexijolat. Qanday bo'ladi-ki? Uyalmang, endi o'tiravering. Azira, men bor uzr. Sizni ham ko'p xijolatga qo'ydim. O'sha kuni nima bo'ldi bilmadim-u, juda ham ko'p ichib qo'yibman. Keyin ishxonada ham azgina gap-so'z chiqibdi. Men ham xijolat bo'laman. Qaytanga men xijolat bo'layapman. Har holda oilangiz bor. Qaytib bunaqa ichmang. İçmeyman. O'zim ham tavba qilganman. Siz aqlli odamsiz. Ishxonada hamma sizga havas qiladi. Lekin ming afsuski, shu bilan birga hasad qiladiganlar ham topilar ekan. To'g'ri aytasiz. O'sha kuni dushmanlaringizdan kimdir ikkalamizni rasmga olib xotiningizga yuboribdi. Lekin nima bo'lgan taqdirda ham o'zingizni qo'lga oling. Biz to'g'ri yo'ldamiz. Biz hech qanaqa yomon ish qilmadik-ku, to'g'rimi? Nima bo'lgan taqdirda ham ikkalamiz o'zimiz uchun to'g'rimiz. To'g'ri. O'zingizga qulayroq joyda to'xtab qo'ysangiz, men tushib qolaman. Yetib keldikmi? Ha. Svetofordan o'tib to'xtab qo'ysangiz. Uyingiz shu yerdami? Eslamaysizmi? Uyim shu yerda-ku. Ichsam bo'ladimi yoki svetofordan o'tib? Sal pal eslaganday bo'lganman. Hozir bu yerda to'xtayman, xo'p? Sizga ham rahmat hammasi uchun. O'sha kuni do'stlarim qilmagan ishni qildingiz. Rahmat. Hammasi uchun rahmat. Bo'ladimi shu yerda? Mayli, sog' bo'ling. Yaxshi etvoling. Rahmat sizga. Xotiningiz bilan albatta yarashing. Rahmat. Xullas, shunaqa gaplar opajon. Meni bu yerga kelishimni sababi ham shu. O'kiz, Hadib opam bilan bu masalada gaplashish menga noqulay. Yaxshisi o'zing tushuntira qol deb meni jo'natdilar. Lekin men uni osoyicha kechirmayman. Opajon, to'g'ri balki men yoshdirman. Lekin u kez bir tomondan to'g'ri aytyaptilar.
Axir birgina xatoni deb butun oilangiz barbod bo'lmaydi-ku, opa. Hali ham ajrash niyatim yo'q mana. Faqat osonlikcha kechirgim kelmayapti. O'zi erimni ko'rgan sari asabim buzilib, qonim qaynab ketyapti. Qo'ysangiz-chi, opa, bunaqa gaplarni. Axir pochcham juda ham yaxshi insonlar-ku. Sizni sevadilar, asrab avaylaydilar. Nima kerak sizga yana, opa? Yo'q, yaxshi insonmi? Unda men yomonmanmi? Bo'pti, opajon. Bo'lmasa men bora qolay. O'kiz bir gaplashib ko'r deganlariga keluvdim. O'tarsiz uyga. Asal qizim, xayr, xo'p? Yaxshi o'tirgin, xo'pmi? Oyini aytganini qilgan, xo'pmi? Bo'pti. Mayli. Bo'pti onasi, yaxshi o'tiring. Mana borib kelaman, xo'p? Bo'pti. Chiq oldingiz. Ehtiyot bo'linglar. Xo'p. Nega bolalarim o'zgarib qoldi? Yoki o'sha ablaqni deb meni yomon ko'rib qoldimikin? Balki chindan ham xato qilgandirman. Qo'ng'iroq qilib kechirim so'rasammikin? Axir erim juda yaxshi odam-ku. Yo'q. U ataylab qilyapti. Meni yaninib qo'ng'iroq qilishimni kutyapti. Lekin chuchvarani xon sanayapti. U o'zi yaninib keladi. Maftuna, meni kechir iltimos. Yuzingga qarab kechirim so'rash qo'limdan kelmadi. O'sha kuni mas edim. Men sendan boshqasini yaxshi ko'rmayman. Men uchun dunyodagi eng go'zal ayol sensan. Meni kechir sevgilim. Balki u bechorani ham qiynamasdan kechirib yuborsam-chi? Kim ham xato qilmaydi bu dunyoda? Yo'q. Uni darro kechirib yuborsam bo'lmaydi. Maftuna. Men seni juda ham hurmat qilaman. Bilaman, sen meni baribir kechirasan. Sen kechirgan taqdiringda ham men bu ishni qilganim uchun butun umr qiynalib yashayman. Axir senga ko'p marta aytganman. Sendan boshqasi menga kerak emas.
Maftuna. Farzandlarımız var. Ben senge söz verip etmem. Bu hatanı kayıp takrarlamayayım. Nima qilsam meni kechirasan? Qiynavording odammi? Alo. Labar, yaxshimisiz? Yaxshi. To'g'risini aytsam, ishga ham borgim kelmayapti. Sharmanda. Sharmanda bo'ldim-ku. O'zim ham hayron bo'ldim, nega ishxonada hamma menga boshqacha qarayapti deb. Mayli, mayli. Hammasi joyida. Xavotir bo'lmang, hech kimga aytmayman. Mayli, hammasi joyida. Sharmanda. Endi nima qildim? Ha? Nega ketmading maktabinga? Haliga. Ustozimiz dadan kesin deganlar. Yana dada. Yana dada. O'sha sinf rahbariga aytib qo'ygan. Dadam yo'q mani degan. O'lgan dadam degan. Tushundingmi? Bor ket. Maftuna. To'xta. Men hali tiriman. O'lganimdan keyin aytasan bu gaplaringni. Birgina bilib bilmasdan qilgan xatoim uchun farzandlarim oldida meni yerga urasanmi? Yuz bormi sanda o'zi? Nima? Sen xato qilmayapsanmi? O'zi eskidan to'g'ri yetishgan ekan. Bir yomonni yaxshisi bor deb. Ana endi asl bashariyini ko'rdim. To'ydirib yubording. Bolalarimni ehtiyot qil. Omon bo'l. Bir oydan beri uyga kelmaydilar. Menga qolsa umuman kelmasa ham mayli. Lekin qizim dadam qachon kelarlar deb ezvordim. Opa, o'zingiz ham cha oshirib yubordingiz-da. Apochcham erkak boshi bilan yüzünü yerga qilib shuncha haqoratlaringizga chidab o'tirdi. Siz ham o'zi otdan tushsiz ham egardan tushmaysiz-da. Aql o'rgatib bermagan. Xo'p, meni o'zingiz chaqiruvdingiz. Pul kerak bo'lib qoldi. Shunga chaqirgandim. Hali sizga ko'p pul kerak bo'ladi, opa. Pochcham bordi, lekin kamchilik nimaligini bilmay yuruvdingiz. Puling bo'lsa, ber. Lekin menga nasihat bermagan. Rahmat. Mayli. Yordam kerak bo'lsa aytarsiz. Kelinga salom deb qo'ygan. Yana kelgan. Ha. Ha.
Opa, belki karışı varar mı? Yok, yok, şatavaz. Yani... İkem yubardı mı? Nasihat bergindim. Bu sefer kegenim nukez bilmeydiler. Demek? Tinçliyim mi? Opa, doğrusu bunu kanakı başlayan bilmeyip ben. Ayta kalın tezrak. Tinçliyim mi? Xullas, poçam o ayolga uylanyap dikenler. A? Bocam, qaytib kelmaydilar. Bo'pti. Men bora qolay bo'lmasa. Yaxshi o'tiringlar. Nimalar qilib qo'ydim. Nahotki o'z erimni o'zim begonaning qo'liga berib yuborsam. Yo'q. Bunday bo'lish mumkin emas. Meni kechiring. Meni kechiring, Azamat aka. Sizsiz men qanday yashayman? Nega meni tashlab ketdingiz? Vazira, yana bir marta tushuntiraman. Bo'lib o'tgan ishlarda sizning hech qanaqa aybingiz yo'q. Men ayolim bilan ko'p marta gaplashib ko'rdim. Kerak bo'lsa 10 martalab uzr so'radim. Lekin u kechirgisi kelmayapti. Men bir erkak kishining qo'lidan keladigan hamma ishni qilib berdim. Bilasizmi, menga nima alam qilyapti? Farzandlarimni oldida meni haqorat qilganiga chidab tura olmayman. Meni xiyonat qilmaganimni biladi. Lekin kechirgisi kelmayapti. Past ketgisi kelmayapti. Nima bo'lganda ham hammasiga men aybdorman. Vazira, ben şunu tushunib yetdim ki men u bilan ortiq yashamayman. Siz o'zingizni aybdor his qilmang. Bu ishlarga sizning hech qanaqa aloqangiz yo'q. Shunchalik qiyinchilik paytimda menga dalda bo'lasiz. Shunisiga ham rahmat sizga. Yana bir kechirishga harakat qilib ko'ring. Axir bolalaringiz bor. Yana bir marta. Aytdim-ku sizga, agar gap menda bo'lganda edi, hammasini hal qilsa bo'lardi. Lekin ayolim meni kechirmayapti. Balki endi jahldan tushgandirlar.
Gel bizde can var. Belki umur yollarımız şu yer geçip oluşu mümkün. Lekin endi men onu keçirmeyeyim. Nimaga chaqirding? Azamat aka. Menga to'g'risini ayting. Shu gap rostmi? Qaysi gaplar? Shundoq ham seni gaplaring oxirgi paytlar ko'payib ketyapti. Rostdan ham o'sha ayolga uylanyapsizmi? Agar ha desam, nima qilgan bo'larding? O'ldiraman. O'ldirish yo'da tursin. E'tiroz bildirishga ham haqqing yo'q sana. Men shuncha yil sen bilan yashab, biror marta xiyonat qilganim yo'q. O'sha ishlar, tuhmat, bo'xtonligini bilib turib ham past kelishni xohlamayman. Erkak boshimmi? Bir necha marta egib senden uzr so'radim. Sen bo'lsang kechirish o'rniga kibrga berilding. Bolalarimizni oldida meni xo'rlading. Yoki esingdan chiqib qoldimi? Aslida vazirani oldiga ketib qolishimga o'zing imkoniyat yaratib berding. Endi meni tinch qo'y. Men hozir juda ham baxtiyorman. Yana bir gap. Men farzandlarimni hech qachon tashlab qo'ymayman. Ulardan xavotir olmasang ham bo'ladi.